Barmog'ingni kesib olasan. Mashina kesib ko'rsatasan. Bajar.
mertesiga, ikkinchi mertesiga menga qo'lingni buni qilmayotgan bo'lasan. Chunki barmog'ing bo'lmaydi-da, bajar. Tizlash. Qo'ying ko'taraman. He, qarasa mayli, bunday qilaylar-da. Barmoq kerak, kerak nima? Alloh, Alloh deysin, Alloh qulaysin. Men chipalog'imni sindirib turib, senga ko'rsatayin. Menga sindirma, yo'q, menga sindirma. Kesib ol. Kesib ol. Kesib ol, kesib. Pichoq bilan kesib ol. Barmog'ingni pichoq bilan kesib ko'rsatasan. Do'stlar, to'plarga toplarga obuna bo'lganmiz yangi yilga mana sizlarga narigi dunyoni yangi batir bajar bizda ayo yo'q bizda qoling chiqib o'lsang ham biznikilarga bog' qo'y bos sardor deyapti o'ldir deyapti o'ldiramiz seni bos davay davay bajar tezlan pichoq bilan kesasan o'yinni boshida hech kimga arz davoyim yo'q deding o'limimga roziman deding tushundingmi qasam ichding men ustimni yerda yozuv chizuv qilaverma barmog'imni kesdi kutimni kesdi dema mana shu barmog'ingni kesasan tezlash tezlash vaqt yo'q oq bola bo'lmasa qaytib o'ynama men bilan yo'qolib qo'y ko'zimga ko'rinma tur ket bu yerdan bor boshqa joyda o'yna ket ket bo'lmasa ket qidimadimmi men senga mana shu barmog'ingni kestirdimmi shuni kesasan kes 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 akalar ko'rib qo'yinglar qaytib meni tilim meni ismimni tiliga olmasin ana shuni chichiraveraman ana shunda chichiraveraman xudoga qasam ollohga qasam tayyorgarliksiz o'zi kecha chiqdim ichkaridan shuni chiqib o'ynayapman shuni chiqib o'ynayapman mana xalq qatnashga qilyapti joylar jannatdan qilaman buni tezlash bajar bajar ey sichma ey miyam sikishib qoldi bajar tezlash tezlash bajar mayli хорошо Üçüncü zadayla tamladım. Butulkaya oturam. Dünya karı öv. Dünya karı öv. Hani? Kursat. Kursat butulkanı. Kursat oturup durun. Tamam bakayım seni butulkanı. Otur. Buladı. Buladı o şey. Buladı. Buladı o şey. Aha. Buladı. Buladı.